Kvartira olaman deb yurganlar uchun Shimoliy kichik dahadan, ya'ni Severniy mikron deb qo'yamiz. 3 xonali 105 kvadrat metr bo'lgan remontdan yangi chiqqan kvartira topib qo'ydim. Agarda sizga qiziq bo'ladigan bo'lsa, videoni oxirigacha ko'ring. Ha, narxi ham rosa to'g'ri keladigan narx. Uyimiz aytganimizdek 3 xonadan iborat. Hozirda Detskiyda turibmiz. Detskiyni ham ko'rasiz, remontlarni. Uyimiz yangi remontdan chiqqan. 1700 dekabrda ustalarimiz ketibdi. Bu Detskiy xonadan chiqqanimizdan keyin bizda o'ng qo'lda birinchi bo'lib kattalar yotoqxonasi bor. Kattalar yotoqxonasining oldida esa 5.7 ga 3.25 bo'lgan mehmonxona, patologik 280 ekan. Hamda kirish qismidan o'ng qo'lda ishlangan omborxona, ya'ni kladovkani qilib qo'yishibdi. Kirish qismidan chap qo'lga yurganimizdan keyin bizda chap qo'l qismida yana sanuzel hamda o'zining dushovой kabinkasi. Yana koridor bo'ylab yurib kelar ekanmiz, bizda oshxona qismi kutib olgan. Bu yerda hamma sanuzelga, ya'ni kommunal xizmatlariga gaz, suvlarni trubalarni tortib tayyor qilib qo'yishibdi. Va uyning oxirgi qismida bizda balkon, keyin shinam bu yerga o'zlar bemalol divanli zona yoki bo'lmasam choy ichadigan oshxonaga zona qilib qo'ysalar ham bo'laveradi. Manzilga keladigan bo'lsak, Shimoliy kichik daha 4-maktabda oldidagi 29-dom. Uyimizga Kayzinka, ikkita bog'cha, maktablar yaqin hamda yo'l yuziga ham yaqin joylashgan. Uyimiz narxiga keladigan bo'lsa, egalar tomonidan 42 ming dollar narx aytilyapti. Pastda egalar nomeri bor. Bemalol telefon qilib, kam-ko'stini gaplashib olsangiz bo'ladi.